Voy, bo'la qoling. Voy bu. Танечка, bo'ldi, все, придумал, все, все, все. Voy, namuncha suyulasiz, a? Tavba qildim, ey. Ayollarni ko'rsangiz, o'zingizni bosolmay qolasiz, a? До свидания, xizmat qildi, приходите deyapti-da, o'shanga. E, yuring. Yo'lingizga qarang. Voy, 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 voy. Namuncha qizg'anverasan, ey, voy. Namuncha ko'z bilan teshib yuboray deysiz, a? Hadeb endi qizlarga qaravermang. Tavba qildim. Qaraganda qaramayman-ku endi. E, o'zingiz o'zingizga qaraysiz, a? Oh my God. Nima ekan u? Adasi? Menga qaragin. Bir marta qarang, uzoq ketib qoldi. Qarang, mayli. Ko'zimga ham qo'changlik qilasan, 2 sekund qarayman, bo'ldi. Yeah! Bo'ldi. Zo'r, ketdi. Ha? Kimga qarayapsiz? Kim bor ekan? Ani mashinaga qarayapman, qo'y. Qayerga qarashni ham bilmaydi. Yerga qarab yura qoling. Yerga qarab yuring. Menga qarab yuring. Ya? Ha? Adasi? Nima? Qayerda? Nechinchi qavatda? 9-qavatdami deyman, a? Kim bor tepada? Nima balo topganingiz 9-qavatdami deyman. Ayting tezroq. Hozir topsam, sochini bittalab yulaman. Bilardim, bilardim shu kimnidir borligini hayotingizda. Ayting deyapman sizga. Ey, shamollaman, nima balo. Kimga qarayman, ey? Aksilmoqchiman, xalaqit berasan odamga. Yur, ketdik. Voy, topshirmoqchiman.